Qoldi mana Toshkentga, chaqirib terqilokinga. Okam omidda qilitdim. Hoy, ehtiyot bo'l shevanga. Oldin ukam kelganmisan? Oybek tomonlarda yurganmisan? Birorta viloyatli Toshkentga kelib, shevasida gapirganini ko'rganmisan? Aka, meni birinchi marta kelishim. Endi ukam kel bu yoqqa. Man senga полный o'rgataman. Man bir setkani olib qo'y nariroq. Bu yerda qandoq yurishni ko'rsataman. Qo'lingda bo'lsin yangi iPhone, ko'rsatma uyat Samsung telefon. Барсетка olasan, такой кожаный, очки bo'lsin qora обязательно. Yemasang ham, ichmasang ham xaroy kiyim qilasan. Imbazar brend rost trendda-yu bilasan. Puling yo'qligini odamlar qo'ldan biladi. Shunga пустой bo'lsa ham kofe idish olasan. Mejikka вообще borma uka. Toshkentliklar o'tga umuman kirmaydi. Baqirgim keladi fontanga mani ham. Ну, bizani obro'ga to'g'ri kelmaydi. Так что ukam bugunga yetar. Mana ancha bilib olding, sanga yetib ortadi. Qolib ketgan туда-сюда lar bo'lsa, kommentda o'zlari yozib ola qolishadi.